akam seni ilhaq bo'lib kutdilar. Kuta kuta kasal bo'ldilar. Sudramima, kerak emas menga bunaqa chiqa. Hey, akam seni. Akayni shaharga olib ketasan. Nima bor shaharda sen? Shaharda hamma bir-birini hisobiga yashaydi. Nima sen meni hisobiga yashamoqchimisan? Yo'lingda omad ham ketsa qo'lingda qo'rqma sen uchun o'limdan jigaring kuyar yo'qlikdan kelsa g'am kulfat topilmas do'st biron ulfat yoningda beminnat faqat jigaring kuyar yoningga dard kelganda Yo'qlik boshing ekanda, dushmanlaring kulganda, jigaring kuyar. Omadli kunlardagi do'stlar qani, vafodoring man deb yurgan yoring qani, boshingga ne tushsa ham faqat jigaring kuyar. Omadli kunlardagi do'stlar qani vafodoring man deb yurgan yoring qani boshingga ne tushsa ham faqat jigaring kuyar Akangni ehtiyot qil bolam uni esi past deb kamsitma Xo'p, shaharda nima bor senga nima qilasan u yerda pishirib qo'yibdimi Will mess me up for me, Will. What the hell? Bir nonni bo'lishib yegan, ko'ylaging talashib kiygan, sendan dunyo so'ramagan, jigaring kuyar. Ota-onangdan uyatgan Berma ko'ngliga hech azob Har doim u mehringa zor Jigaring kuyar Joningga dard kelganda Yo'qlik boshing ekanda Dushmanlaring kulganda Jigaring kuyar Omadli Kunlardagi do'stlar qani vafodoring man deb yurgan yoring qani boshingga ne tushsa ham faqat jigaring kuyar Omadli kunlardagi do'stlar qani vafodoring man deb yurgan yoring qani boshingga ne tushsa ham faqat jigaring kuyar Dede, kuşumuzu urdurmakçı. Kim? Ano. Bu seni akinti oğlum. Omadli kullardaki dostlar kanı Vafodoring man deb yurgan yoring kanı Boşinga ne tushsa ham faqat jigaring kuyar Omadli kullardaki dostlar kanı Vafodoring man deb yurgan yoring kanı Boshingga ne tushsa ham faqat jigaring kuyar